Mana ayollarning orzusidagi o'sha oshxona. Bitta ancha oldin bitirib ketgandi u. Mebelchilar kelib mana mebellarni установка qilib ketishibdi. Bir ikkita joylarni ozgina qirib qo'yishgan ekan, o'shanga chaqirishdi, keldik mana. Konkursdan to'g'rilab ketamiz. Бытовой texnikalar hammasini bo'sh qo'yibdilar akam, pullayamabdilar. Hammaga shunaqa original narsalar nasib qilsin. Bosch gaz plita, микроволновка, духовка. Bosch номер один yaxshi firmalardan. Холодильник alohida tema. To'y hasham qilsanglar ham hamma narsa mana ichiga sig'ib ketaveradi. Bitta butun qo'y sovorsanglar ham maydalab kirib ketadi. Zo'r chiqqan lekin. Kimga shunaqa chiroyli oshxonalar, remontlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Niyat qilganlar, havas qilganlar bitta layk bosib qo'yasizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.